bliss in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me. İşte tashkil etishdan to natija kelishungacha bo'lgan jarayonlar, ya'ni loyihalarni taqdim qilish, loyihalarni tijoratlashtirish, davlat buyurtmasini shakllantirish, umuman innovatsion rivojlanish vazirligining faoliyati bilan bular tanishtirildi va bularda har biri o'quv seminarlarini nazariy va amaliy tashkil etish bilan birga bevosita boshqarmaga kirib, boshqarmada ana shu yo'nalish bo'yicha mutaxassislarimiz boshqarmaning faoliyati bilan bevosita tanishdi. O'ylaymizki, mana shu o'quv seminarlar bevosita mana shu vazirlikni binosida, vazirlikni boshqarmada mutaxassislari bilan, boshqalar bilan birgalikda tashkil etilgani bu hududiy boshqarmalarda oldiga qo'yilgan vazifa, farmon bilan, qaror bilan qo'yilgan vazifalarni natijadorlik, shaffoflik bilan va aynan ilm fanda shu qidirish nuqtai nazaridan, ilm fanda rivojlantirish nuqtai nazaridan hamda O'zbekiston Respublikasini 2030-yilgacha innovatsion rivojlantirish strategiyasini amalga oshirish nuqtai nazaridan yaxshigina natija va yaxshigina o'ylaymizki maqsadga muvofiq bir o'quv seminar tashkil etildi. Samarqand viloyati innovatsion rivojlanish boshqarmasi boshlig'i Madonov Muhammad bo'laman. Hozirgida vazirligimiz tomonidan joriy yilning 1-3 iyunlari tashkil etilgan o'quv seminarida bizni faoliyatimizga doir, bizni kelgusida qiladigan ishlarimizga doir juda foydali bilimlar berildi. Jumladan mana shu yerda vazirlikda boshqarma boshliqlari tomonidan shu o'zimiz faoliyatni kelgusida qanday ish tashkil qilish, qanaqangi yo'lga qo'yish, nima rejalar qilish to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Bu tashkil etilgan o'quv seminar treningning yana bir foydali jihatlaridan bittasi bu viloyatlardagi o'sha 13 ta hudud rahbarlarini, boshqarma boshliqlarini birgalikda bir joyga to'planib o'zaro fikr almashganligi, ular tomonidan amalga oshirish joylarida amalga oshirilayotgan loyihalar to'g'risida o'rtoqlashganimiz ham bizga juda foydali bo'ldi. Bir-birimiz bilan tajriba almashishga, shu jumladan bu o'quv seminar treningda boshqarma boshliqlari, boshqarmani bosh mutaxassislari hamda yetakchi mutaxassislar ishtirokida amalga oshirildi. Boshqarma boshliqlarga alohida ilmiy faoliyat bo'yicha shug'ullanadigan bosh mutaxassislarga alohida startup loyihalari hamda tijoratlashtirish bo'yicha bosh mutaxassislarga har biriga alohida seminar treninglar tashkil etildi. Bularga rahbarlarnikidan bu bosh mutaxassislarniki farqi ularga chuqurlashtirilgan bilimlar berildi.